Aka yaxshimisiz? Yotasizmi yoki ketasizmi? Deb nomlangan mehmonxonamizga xush kelibsiz. Qanaqa xonalaringiz bor? Bizda lyuks xonalar bor, pol lyuks xonalar bor. Pol lyuks qanaqa? Pol lyuks faqat pol lyuks aka qolgan joyda dedilar remont. Tushunarli, unda menga bitta lyuks beringda. Mana aka. 103-chi xona. 103-chi? 103. 103 dediz, ha? 103. 103-chi ekan, ha? 103. Yaxshilab oling mehmon. Assalomu alaykum. Keling. Menga 104 yoki 102ni bering. Mana mana mana. 104. Faqat lyuks emas. 103 lyuksmi? Lyuks. A bo'ldi. Gofa gofa 103 chotdan itdi, kontrol. Oho, men sheraman shkafda edib o'tiribman, hammasini ko'rayapman. Yashavar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menga 100-chi yoki 105-chi xonani kaltini beringda. Hozir? Hay, biroz xotinmas. Opa. Aza, ko'rasan. Opa. Ha! 100-chi xonani kaliti. Yaxshi. Pulini berasizmi? Chiqotganda to'lasa bo'ladimi? Bera olasizmi? Nafaqat pul. Uylanganmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Bitta qizam tashab ketaman. Yo'q. Ana ilon qanaqa edi? Dahshat edi. Manchi. Tog'arani bilasizmi? Ham men bir ko'rsanlar. Vahma qilmang, odamni qo'rqitib. Assalomu alaykum. 2021-chi xonadan shoir. Joqi. Joqi. Joqi, xuddi o'zlar, xuddi o'zlar. Qo'shni xonadagilar meni ijod qilishimga xalaq berishyapti. Bo'lishi mumkin emas, eng tartibli mehmon. Bo'lishi mumkin. Mana ijod mahsullarimdan guvoh bo'lishingiz mumkin. Qona. Chaman servi bo'ldi, qaddini qoling. Yosma shahridir husni jamolining. Hayotingning oppoq suxmi muborak. Olti pagon. Mana yaxshi-yu. Yo, baribir xalaqit berishyapti-da. Ey, siz ijod qiling, ijoddan to'xtamang, yuksaling. Ey, qo'rqma. Bo'ldi. Qo'rqmayman. Qo'rqqanni qalami sinsin. Bo'ldi, men gaplashib hal qilganman hammasi. Hammasi normal, pat kontrol tushunyapman. Kim tursam bo'ldi yonimda. Brattaniman men. Gaplashgan bo'ldim. Assalomu alaykum. Yotasizmi yoki ketasizmi? Azgina yotib kelsam, siz ketaman. Keling. Aka, xona kerak-da. Albatta. Ha, zaks qog'oz. Zaks. Zaks qog'oz yo'q, o'rniga undan qog'oz bor. Mana qarang. Oo, ko'kidami? Ha, oq ichkarida. O'sha xalqi bering. Bo'lmasa sizga bitta ilojini qilib beraman. Bitta qavatdan ikkita yonma-yon xona qilib beraman. Ikkita yonma-yon bo'lmaydi aka. Eshikni ochib tashqariga chiqib kirib, shamol shamollab qolaman. Bitta xona qilib bering, iltimos. O'ldirishadi meni ya. Aka, mana buni olingda xalqi bering bo'ldi. Buni nima qilib bering? Miyam yorilib ketadi hozir. Voy, 500 qog'oz. Bunaqasini ko'rmadim. Boshlab sizlarni bir oila deb e'lon qilaman.